Rossiya armiyasining tiyib turish kuchlarini maxsus rejimdagi harbiy navbatchilikka o'tkazilsin. Joylarimizdagi mavjud tiyib turish strategik salohiyatimizga ishonamiz. Putin tiyib turish kuchlari haqida gapirdi. So'ng boshqa davlatlar ham bu haqda gapirishdi. Yadroviy tiyib turish nima degani? Bu ko'p miqdordagi yadroviy qurolga ega bo'lish dushmanlar hujum qilmasligiga kafolat bo'ladi degan qarashdan olingan. Bu ommaviy buzg'unchilikdan qo'rqishga o'xshaydi. Yadroviy tiyib turish quroli kimlarda bor? 9 davlatda yadro quroli bor. Rossiyada NATO davlatlari kabi 6000 yadroviy bomba bor.